O'zbeklar o'z yurtlarini ona allasi taralgan beshik izlari chezilgan zamin sifatida ta'riflashadi. Shibirg'ondagi millat mehmonxonasida o'tkazilgan tadbirda ham shunga urg'u berishga harakat qilindi. Asosan ayollar ishtirokida o'tgan tadbirda o'zbekcha va turkmancha qo'shiqlar ham yangradi. Ona til ulug'landi. So'nggi 2 davlat Afg'onistonning aksar viloyatlarida xavfsizlik va farhangiy nuqtai nazardan mana bunday mahfilni o'tkazish juda qiyin. Lekin Shibirg'onda mana yuzlab ayol ishtiroki bilan bu mahfil o'tkazildi. Bundan asosiy maqsad esa o'zbeklarning rasmiy ravojlari va eski an'analarini namoyish etishdir. Ayni tadbir o'zbeklar va turkmanlar milliy an'analarini ko'z-ko'z qilish uchun bir imkoniyatdir. Kelinchaning qo'llari unga birinchi va yoqqa botiriladi. Kelinda qo'lini unga uradilar, biriga uradilar, yoqqa uradilar, shakarga uradilar, keyin hamisha shirin bo'lib yursin. Unga uradigan hamisha rizqi ro'zili bo'lib yursin. Unga qo'lini uradigan yana qaynasa, qaynotalari hamisha yaxshi-yaxshi shirin-shirin nonlarni pishirib bersin deb. Endi esa oyoq bosishga navbat. Kelinmi chaqqon yoki kiyovmi? Oyoq bosish bilan taqdir chiqilmasa-da, bu ishni uddalagan tarafning oilada so'zi ustun bo'ladi degan gap bor. Endi shu mana biradiki, aytadik, agar kelin kiyovda oyog'ini bossa, kiyov kelin ustun zo'rroq. Mana agar kelin oyog'ini bossa, kelinni ko'sh qiladiki, kelin tezroq kiyovda oyog'ini bossa, kiyov ko'sh qiladiki, kelin oyog'ini chunki tezroq bo'lsa. Bu ikkovi o'rtada bir musobaqaday bo'ladi. Har qaysi bo'lsa sarob tashviq qiladilar-ku, o'rinma bo'ldi deb. Lekin bu yerda kiyov bosdi, kelinish bosmadi. Yo'q, kelin bichdagina sharmindir. Qatnashuvchilar bunday urf-odatlar osta-sekin yo'qolib borayotganidan afsus bildiradi. Ularga ko'ra, ayrim an'analar hatto Jovuzjonning o'zida ham unutilgan. Ammo men bilan suhbatda bo'lgan ayollar bunday urf-odatlarni qayta tiklashga bel bog'lagan. Bundan adafimiz bu ediki, bizlarni o'tmishda naqadar bir boy madaniyatga ega bo'lgan xalqmiz va buni dunyoga ko'rsatish, keyin bu farhanglarni rivojlantirish. Hozir shoyidmiz, ko'pincha barnomalarda, bayramlarda xalq o'z milliy kiyimidan istifoda qiladi. Hattoki ulka poytaxtida biz shoyidmizki, boshqa millatlar ham bizning kiyimlarimiz, bizning farhangimizga aloqa ko'rsatadilar va undan istifoda qiladilar. Tadbir so'ngida qoshiq raqsi. Davra o'zgacha jonlandi. Qoshiq raqsini Afg'onistondagi nafaqat o'zbeklar va turkmanlar, balki boshqa millatlar ham yaxshi ko'rishadi. Bu galgi raqsni esa mamlakat marshali ham oxirigacha tomosha qildi. Fazl Ahmad Yalqus, BBC Shibirg'on.